300 bin dolar ki. Gelik. Yok 300 bin dolar ki. 10 tane bu ki. O bu sarık bola, pişik bola ki. Lekin ozgina mingiroligi bor da. Tuzukken mi bilmiyman. O çüçümel. 21 asır. IT mi itme asır. Başkaca patkot gerek. Mene mesela gelik. Tak, bir yerde var, bir yerde var. Ah, hayal joyiga qo'y, gelik mi, gelik. Plus. Bu gelik S Ultra 128 Pro Max 342'si. Bekka qarab turing, meni gapimni hech kim eshitmayapti. Bu gelikda 6 odam o'zini tikadek his qilyapti-ku. Xullas, garant 450 ming, kutilayotgan natija 650 ming. Gelik yoki 10 Malibu. O'zimizni Malibu ile ham chatoq odam o'ynatyapti-yu. Nig'mat aka, bularni zavat qilib beraymi? Yo'q, hayajonlanib biz yurakka nagruzka bo'ladi. Hurmatli homiylar, xullas ertaga yoki kelik yoki 10 Malibu qaysi biri qo'yilishi e'lon qilinadi. Shoshilinglar, bunaqa imkoniyat bir yilda bir marta bo'ladi lekin. Mana shu Malibulardan bittasi yutmoqchi bo'lganlarga yaqinroq yaqin. Bitta sirrocha men hech kimga aytmayman. Mana shu videoga like bosinglar, video ostiga eng ko'p do'stlaringizni belgilab do'stlaringizga yuboringlar. O'shani yutish imkoniyati ko'payadi. Bu Malibu ikkilarni qaranglar, keramika panirovka umuman keramiz. Aytdim, hayajonlanib yurakdan ko'rishga deb. Nig'mat aka sindi deganlar, Nig'mat aka singani yo'q. Prosta bargini to'kirdim, mana yana gullab yashnayapti. Endi biz gelik bilan bitta katatcha qilib kelaylik. Ovozini o'zi garantiya yopadi buni. Davay gaplashamiz, gazini bosinglar. Ne.